Do'stlar, Dito o'z kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Granny 5 o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Har doimgidek videoni boshlashdan oldin bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Unda biz videoni boshladik. Qani ketdi do'stlar. Granny 5 o'ynayapman. Granny 5 oldin o'ynamagandim. Qani Granny, oy, kalit topish kerakmi deyman. Albatta like bosib obuna bo'linglar. Granny 5 o'ynayapman. Kalit topish kerak endi. Kalit qayerda ekan endi? Bilan shkaf ichida emasmi? Och shkafni. Mana ekan kalit. Och, buni bu yoqqa tashlaymiz. Bitta nima bor? Ovozim eshitilyapti degan umiddaman. Ey, chiq buni. Yaxshi. I xola. Ha, mayli. Voy. G'alati ovozli eshitilyapti. Bitta nima bor? Bitta. Xo'p, bitta qanaqadir kitoblar. Chiqsa bo'larmikan? Och. Mayli. Bu yoqqa boramiz. Tepaga chiqib ko'raylikchi, tepada nima bor ekan? Xo'p. Xola qani xola? Och. U ochilar ekan. Ha, bitta pistolet bor edi. Kalit kerak ekan. Bitta ochiladimi? Ochiladi. Voy, bu yangi qo'shni xonalar qo'shilibdimi? Bunaqa xonalar yo'q edi bu yerda. Bu yerda ochilmadi negadir. Kalit bor ekan, mana obuna. Qani bu yoqqa borib ko'raylik. Ochchi. Bu nima endi? Bizga kerak emas narsa bu. Kerak bo'lib qolsa olamiz. Hop. Bu yerda nima bu? Ha, anu joyi ochib ko'ramizmi? Ochilar balkim. Ochilmaydimikan? Hozir ochib ko'raylikchi. Ana boy pastda ko'ruvdim. Ay! Va qo'rqib ketdim, xola. Hop. Yaxshi, och eshikni. Voy. Bu nima har kuni yopib o'tiradimi, bet? Kalitni ol. Yaxshi. Tepaga chiqamiz. Hozir ko'rsataman akalar. Mana bu yerda ochsa bo'larmikan? Mana bu yerda. Ochilarmikan? Yo, buniki emas ekan bu yerda. Mayli, tashlavordim. Ay, yomon tushdi. Hop. Qani mana. Ey, xola, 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 xola. Xola jonim. Tip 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 tip. Ha, o'ynang xola, o'ynang, o'ynang. Tip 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 o'ynang. Hop. An tog'a uxlayotgan ekan, mayli. Xalaqit bermaymiz. Voy, bu yerda nimalar, qanaqa xonalar qo'shilib ketdi? Boschi. Bu liftdan chiqsak bo'lar ekan akalar. Qani. Ochil. Yaxshi. Endi buni bos. Ikkinchi etajmi, uchinchi etajmi? Hop, tamiga chiqarkanmiz. Ketdi akalar. Hop. Bitta yana tepaga chiqib ko'ramiz. Play hide and seek. Xola gapiryapti akalar. Voy, qo'rqib ketdim. Tezroq chiq. Voy, tuzoqqa tushdim akalar. Bet ochiladimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Betga nimadir kerak, bilmadim. Bet ochilmaydi. Voy, xola, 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 xola. Xola! Yo'q. Yo'q, qoch. Bu yoqqa keling, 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 keling. O'tib keting, o'tib keting. Xolam. Nima urasiz? Ey, bu nima qilib uradi bu? Mayli, ochamiz. Och. Bitta hech balo yo'q. Yana tepaga chiqamiz. Qayerdan eshikni topsa bo'ladi? To'xtanglar, mana bu eshik ochiladimikan bu? To'xtanglar, mo'ralasak bo'ladi mana. Xona bor ekan, qaranglar. Bu yerga kirish uchun qanaqadir nimadir qo'yish kerak bu yoqqa. Hop. Bitta qanaqadir o'qlar. Do you want to hide and seek. Ha, bu yerga biza Dito o'zi deb yozsak bo'ladi. Dito o'zi. Ana. Dito o'zi yozdik. Hop, bet ochilmaydi. Hop. Bet ochiladimi? Yaxshi, bu yerda qanaqadir Santa Claus anaqasi. Bet ochiladimi? Ochilmaydi. Bu yerga kirdik. Tepaga chiqdik. E, xola, xola! E, xola! E, xola! Yaxshi, 4-kun. Yaxshi. Och. Ey, shu ot tushirar. Kim quvlayapti, xolami? Nima balo? Och eshikni, bor. Bet betga nima qilish kerak o'zi? Nimadir. E, bet ochiladimi? Bu yerda nima bor? Hech balo yo'q. Hop, tepaga chiqamiz. Mana bu yerda ochiladimi o'zi? Yo, ochilmaydimi? Qulf. Qayerga borsak bo'ladi yana? Xola kelyapti. Xolajonim. Kelavermang oldimga. O'tib ketamiz. Bo'l, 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 bo'l. Yaxshi. Tepaga chiqa olmayman. Bu yer qulf deyapti. Mana bu yerda kiradigan joy bor, kirsa bo'ladimi? Bu yaxshi. Buzildi. Bu qaysi xona o'zi? Bu yerga bekinadigan joy. Hop. Hop. Qayerga borsak bo'ladi yana? Yaxshi. Mana xonalarga kirsa bo'ladimi? Yaxshi, kir. Bu yerga kiramiz. Yaxshi. Yaxshi, bu yerda xona nimalar bor o'zi? Hop. Bu yerda hech balo yo'q. Hop, mana bu yerga kirib ko'ramiz. Och. Yaxshi. E, qulf. Hop. O, tepaga chiqadigan joy bor ekan, chiqib ko'raylikchi. Yaxshi. Chiq. Hop, bu yaxshi. Bu yerda nima bor? Bu yerda boshqa narsa. Hop, bu yerda nima bor? Qulf. Yaxshi. Want to play hide and seek? Hop. Akalar, manimcha bugun yetadi deb o'ylayman. Agar video yoqgan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Sizlar bilan Dito'z bo'ldi. Ko'rishganda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.